Men shohona yashayman. Ertalab tong otishi bilan shaxsiy xizmatkorim Xurluqo pardalarni ochadi. U qimmatbaho patnischada kofe olib kelib, yonimga qo'yadi. Tur o'rningdan. Yotishingni qara, uxlayverasanmi, a? Basharangni qara. Sani bu yotishingda senga bironta qiz tegadimi yo'qmi, a? Qachongacha man urib uyg'otasiz? Bir man ham odam. Buni ertalab kelsangiz, jonim bacham desangizda, yuzimdan kelib qilib bir kofecha taxlab kelsangiz. Mana senga kofe, tushundingmi? Anta mol sani poylab yotibdi, tagini olgin dedim man senga. E xudoyim, qachon odam bo'larkan, a bu qachon odam bo'larkan? Yana bir kofe icharmish, kofe icharmish. Qani ichaman hozir, qani. Mana ham yashashga haqqim bor. Eva, chiqamasingda. Tezroq, tezroq ishlaymiz, klientlarga yetkazib bo'lmayapti-yu. Qosimjon, boshliq ketmadilarmi? Ya tog'a, boshliq ketganiga 2 soat bo'lyapti. Hali ham shu chizmalarni ko'tarib yuribsizmi? Ha, bu chizmalar beton zavodini rivojlantiradigan chizmalar. E tog'a, bizni beton zavodimiz o'zi shundoq ham rosa rivojlangan beton zavod. Ishni qarang. Buni betonlarni qarang, ishchilarni qarang, ish yetkazib bo'lmayapti-yu. Ana, eshaklarni ham ishlatib yotibmiz. Undan ko'ra shaharga tushing. Eng zo'r beton zavod qayda deb so'rasangiz, Lux beton zavodni bizni ko'rsatadi. E tog'a, boshimda xotirmasdan bu dokumentlaringizni olingda. Medpunktgami, qaygadir topshirsangiz bir martada olishi mumkin sizni. Tushundingizmi? Qobiljon, narigilarni ham topshiringlar tezroq. Agar bu beton zavod meniki bo'lganda, men bu betonlarni butun dunyoga eksport qilgan bo'lardim. Qosim, chimon. Qalaysan, jo'ra? Jo'ra, bormisan? Ketdingmi bo'ldimi? Men hech qayerga ketolmayman. Dadam menga 2 yillik ish buyurib ketgan. Ey, kecha nimaga menga va'da berasan, bo'lmasa chiqolmasang, noston. Men senga va'da berdim, lekin hozir ko'chaga chiqsam bilasan nima qiladi dadam? Nima qilarlar? Nima qilardim? Yaydigan oyoqlaringni yulib og'zingga tiqib qo'yaman. Xo'sh, qayerga bormoqchi eding? Jo'ralarim bilan yig'ilmoqchi edik. Chiroqni uladingmi? Hozir ulayman. Qani, kir chiroqni ula. Men ketolmayman. Sendan boshlandi hammasi, seni deb nos yutib yubordim. Ayang bekor urmas ekan seni o'zi to'ppa-to'g'ri qilib. Men ham yutdim, tushundingmi? Kelma mani uyimga bundan keyin. Senga ham, jo'ralarimga ham. Men bu basharam bilan Silvestr Stallone nima, Ilon Musk uyiga tug'ilsam bo'lasdi-ku. Villalarda yashasdim. Qizlar ketiraydi menga, ey, Xoliqjon, ko'p ichasim deydi. Uhu, mazza. Boy hayot bir go'zalligini qara. Havas qilaman men unga. Men juda ham baxtliman. Bu chiroyli qiz meni o'pib turg'izadi. Ona, urmang, urmang, urmang turdim. Shahzodam, yaxshi dam oldingizmi? Hammasi pastda nonushta kutyapti. Tezroq tushing. O'g'lim, toychog'im. Keling, keling, keling. Qani, o'tiring, birga ovqatlanamiz. Keling. Xohlasangiz yana ozgina uxlab chiqing, bemalol. O'g'iltoy, kecha so'ragan pullaringiz. Oling. Yetmasa aytarsiz. Qani, oling, oling, oling. Kallani ishlatmaydi tupoy millioner. Birinchi tupoy millioner, birinchi tupoy. Мой millioner. Ey Xudojon, o'ldimman. Man nima qilaman bu uyga? Bu kiyimlarni qayerdan oldi? Voy xonadon. Ey Xudojonim, menga nimalar bo'lyapti? Man qayerdaman? Kechagi uyim qani deyman. Onasi, Ey, yordam beringlar. Labbay, dadasi. Tolibga срочно telefon qil. Xo'p, bo'ladi. Qani? Tolib? Ha? San ham o'ldingmi? Dadam bilan onam ham o'ldilarmi? Biz bu uyda nima qilyapmiz? Ey, mani orzu havaslarim nima bo'ladi? Bloger bo'lmoqchi edim. O петух, o'lganing yo'q, tiriksan san. Man tirikman. Ha? Shu uyda yashayman. O qayerda yashaysan, boshqa to'nka shu yerda yashaysan-de. Ey Xudojonim, mani nolarim sanga yetgandan xursandman. Ey. Rahmat, shukrlarni yetkazganingga shukur. Ey, hamma narsang yetarli-ku, sharoit zo'r-u. Man baxtliman. Jo'rajon, man baxtliman. O'chir ovozingni, baqirma. Toming joyidamisan? Man sen kecha dozani ko'paytirma dedim. Toming ketib qolibdi-yu, xotiringni yo'qotibsan-u. Adimiz ikkalamizni ham so'yadi. Ey, qanaqa doza? Dozadagi doza. Ey, mana bu yerga tatuirovkangni nima uchun chizdirgansan? Тупой, o'zing majburlab chizdirgansan-u buni. Ey, bu yomon narsa bu. Olib tashla uni. Yomon narsa bo'lib qoldimi? Mana nima? Ey, kapalak kim chizdirdi berimga? O'zing chizdirgansan. Mayli. Manga yo'q bo'pti. Ey, menga qara, yana nimalarim bu? Ko'rsat. Ichim qizib ketadi, ko'rsat. Yo, bu kiyimlar kimniki? Saniki bu kiyimlar. O, hayotda bitta kiyim bilan o'tamanmi deb o'ylagandim. Bu iPhone. iPhone. 16 Pro Max. Bu ham saniki. Tolib? Ana biz park manikimi? Demak, Nexia 3 maniki. Faqat shu mashina saniki demay, yuragim to'xtaydi, jo'rajon. Yo'q, saniki emas bu. Nimaga maniki emas? Ha, o'zing aytyapsan-u, maniki dema, yuragim to'xtaydi deb. Demak, maniki. Man qayerga olib kelding? Bet lyuks beton zavod. Eng sifatli betonlar mana shu yerdan chiqadi. Hozir shu zavod ham saniki dema. Saniki emas. Ey, Xudoga shukr. Lekin yaqinda saniki bo'ladi baribir. Bugun men sizlarga bir yaxshi yangilik aytmoqchiman. Bugun Kevil. Assalomu alaykum. Bu meni o'g'lim. Bilasizlar, bizda beton zavodimiz respublikada eng ilg'orlaridan. Men bugun lyuks beton zavodimni o'g'limga topshiraman. Yashang, boshliq! E, o'g'il bo'lsa mana bunaqa bo'pti-da. Turishini qarang, qilicha qilich. Ha, menga aytgan ideyalaringni bular bilan ham bo'lishib olib. Ha, yozamiz, yozamiz, boshliq. Aka aytadi. Endi betonlarni qizil rangda ishlab chiqaramiz. Shefim! Jannatim xo'jayinim! Voy, hech kim aytmagan ideyalar. Voy, kallangga qaydan keladi bunaqa g'oyalar? Voy, qizil rangda ishlasak, boshlig'im. Bog'chalardan ham vizitlar tushadi. Keyin big'illatib betonlarni ishlab chiqaraveramiz. Молодец. Majlisdan keyin bitta qo'lingizni o'pib olaman, ha? Sen menga boshqa gap aytganding-ku. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar. Uyga boradi dedi. Ha, davom etamiz. Qog'oz qalam olinglar. Jo'rajon, ana shu beton zavodga direktor bo'ldim. Yo'q, e. Beton zavodimiz quliydigan bo'pti-da. Nafasing nisqi. Alo. Meni kechiring, Xoliq aka. Men afsusdaman. Sizni sevaman. Bitta qiz telefon qilib yalinyapti. Kechirim so'rayapti. Ya, umi? Kecha o'zing bortini berib yubording, o'shaning uchun telefon qilib kechirim so'rayotgandir-da. Men tashqari chiqmasam bo'lmaydi. Yo'q, baxki, voy. Sen jinnimisan? Kecha nima deganing esingdami bunga? Nima dedim? Vashshe mani oldimda yurma, basharingni qaragin, xunukligingni qaragin, xunuksan deb tashlading. O uyalmay chiqasanmi oldiga? Men shunaqa dedimmi? Ha? Basharang xunuk degan tillarim uzilib tushsin. O'zi ko'ngliga olib bir nima qilib o'zini o'ldirib qo'ysa nima bo'ladi? Men uchun ham u bu qiz o'zini bu narsa qilarmikan? To'xtagini. Bekor chiqyapsan deyman shu yerga borib. Qani ana u bechora qiz? Ana kelibdi-yu. Tolib? Bu O'sha balom lo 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 lo. Yigiting oralar bemalol. Chunki figuram mani doim a'lo. Iltimos, faqat yana o'zingdan ketib qolmagin, xo'p? Kallani ishlatmaydi tupoy millioner. Birinchi tupoy millioner, birinchi tupoy millioner. Jonim, nimaga kechirim so'raysan? Sani kechirmasam o'zim kechirolmayman. Asalim, jonim, men seni sevaman. Keyin undan ko'ra bitta o'pay. Dadasi, mani shapatim o'likni ham tiriltiradi deganmanmi sizga? O'zing yaxshimisan, Abduxoliq? Ha? Seni o'lib qolsa, shuncha ishni kim qiladi deb o'ylab turuvdim. Dadasi, yana bitta shapatdan beraymi? Yana sizlarmi? Yana shu uymi? Mana iPhone telefonim qani? Zavod. Mana moshinam qani? Voy voy, onasi buni tomi ketibdi. Dozadan qo'sh. Xoliq, o'zingga keldingmi? Qani aytchi, bizni nechta sigirimiz bor? To'g'imiz nechta to'g'imiz? Men bu hayotda yashashni xohlamayman. A? Men bu hayotda Ey, to'xta! Yashamakon, yashamakon. Aludo, mani qara mehnatlarim. Men chida bilmayman. Loloyim o'rninga shoshilman. Qolgan joyidan davom ettiramiz. Nimaga tok yo'q? Tepadan uzib qo'yganman. Men baribir ketaman. Mana iPhone telefonim, mani beton zavodim, moshincham. Keling! Ey, biza bo'l ekanmiz, jo'ra! Padaringga la'nat ishla. Ey, Xoliqmi, ey, qoch, o'lib ketasan. Ey, qoch, to'lmisini ishlamayapti. Ey, men bilaydim, men bu oilaga tug'ilganman. Ey, to'poy o'lib ketasan, qoch! Salom bo'y ekan. Voy, ey, qoch deyapman. Ah! Xudo, Jonim, sizga nima bo'ldi? Yaxshimisiz? Ey, tur. Men qaytdim. Mana iPhone telefonim. iPhone telefon moshinim. Mani moshinim. Mani moshincham. Ey xudojonim, men qaytdim. Jonim, meni kechirdingizmi? Nafaqat kechiraman. Men seni hoziroq qo'ling so'rayman. Menga turmushga chiqasanmi? Jonginam, bu yog'iga faqat ikkalamiz baxtli bo'lamiz. To'ylar muborak, o'rtoq, to'ylar muborak. To'yingda o'zim kuyov jo'ra bo'lib beraman. Borib ani razborni hal qilaylik birinchi. Qanaqa razbor? Tolib, bular muncha ko'p. Bas yo'q, bularni bitta o'zing hal qilasan-u. Men ketdim uyga. Bu yoqqa. Qayerga ketyapsan? E, hozir bor-ku, basharangni yirtib tashlaydi mana bular. Ko'pligini qara. San uni nima deganini bilasanmi? Весь круг ni oldida sani latta degan, прикинь. Shunga shuncha muammomi? Ha? Mayli, men bularni kechirdim. Latta desa deyaversa, o'sha degandan ko'ra. O, latta. Qara, san chaqiryapti. Man chaqiryaptimi? Ha, kimni chaqiradi boshqa? Mana qara, men senga ishonaman, o'rtoq. Birinchi marta emas-u, любой joydan tiling bilan chiqib ketgansan-u. Bor umidim tilingdan, мужик, давай. To'lib tushunyapsan, bu gaplaringdan keyin tilim orqaga ketay deyapti. Uddalisan, давай. Latta degan tushunyapsanmi? Hal qilasan, давай, o'rtoq. Oo! San kelib o'zi man urasanda chakagim sinib, keyin man o'qib yotaman, a? Ey, menga qara, o'qay bachalar dengizga bo'ladi. Tushuntirib bildimmi? Qoningni ichaman yana bir marta latta desang. Unda san dengizdasan. Tolib! Tolib seramsan. Nima qilamiz? Qochamiz. Bu bos, nima qilyapsan, qayta? Ha, voy, tezroq. Hayda, bos, bos. Tira orqasiga tira. Tolib, boshqa chidolmayman. Voy, menga qaragin, nima mashinada kelyapti, bizga yetyapti ular. Voy, to'xta, Bu menga qara, san вообще nima, mana bu doridan ichib olgin. Nima dori bu? Ich tez tez. Tolib, Nima? Rementing to'xta. Nima? Ikkita hayotni ko'rdim. Uchinchisi boshlandi. Topami, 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 topami de soqqani тупой millioner, birinchi тупой millioner, тупой birinchi millioner. Kallani ishlatmaydi тупой millioner.